Hikoya qilishlaricha bir kambag'al odam hayit kuni ko'chalarni kezib yurib, ko'p odamlarni go'sht, kaboblar yeb o'tirishganini ko'rdi. Og'zining suvi kelib, ichi qizganicha uyiga keldi. Ovqat pishirib, tayyorlab turgan ayoli "Hayitingiz muborak bo'lsin", deya dasturxon yozdi. Kambag'al odam ayoli suzib kelgan taomining ichida loviyadan boshqa hech narsa yo'qligini ko'rdi. Er sovuqqina qilib, "Senga ham muborak bo'lsin", dedi-yu ovqatni yeya boshladi. Loviyalarni yeb, loviya ustidagi postini ayvonning derazasidan ko'chaga qarab otdi va "Nega endi hamma odamlar mazza qilib go'sht yeydi-yu, men esa loviya yeb o'tirishim kerak", deya hasrat qildi kambag'al odam. Ovqatni yeb bo'lgach, dunyo ko'ziga tor ko'rinib, uydan ko'chaga chiqdi. Ko'chaga chiqib, qarasa, deraza tagida bir bechora odam otilgan loviya postloqlarini puflab, changidan tozalab yiyotgan emish va qanchadan qancha bechoralarga nasib etmagan rizqni menga bergan Allohimga shukrlar bo'lsin, deb qayta-qayta hamdlar aytayotgan edi. Bu holni ko'rgan kambag'al odamning ko'zlariga yosh to'lib, "Roziman, ey Robbim, bergan nasibanga roziman", deganicha uyga kirib ketdi. Ha do'stlar, hayotda ishonch, umid bilan yashang. Chunki Alloh siz bilmagan narsalarni bilguvchidir. Sizni o'zingizga mos shakldagi hayotni siz uchun chizib qo'ygandir. Chunki siz mahrum bo'lgan narsalaringizdan nima sababli mahrum bo'lganingizni bilmaysiz. Ammo Alloh bilguvchidir.